Assalomu alaykum dunyodoshlar. Bugun 11 fevral Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Chorshanba, 2026-yil. Bular tepalikda o'zimi? Tepalikda o'zi, aka, bular. Nechi pul deyapsiz, aka, buni? 7,5 ming. Narxi bir xil hammasini. Расцветка lar. Mana расцветка lari. Bu пачка sotiladi yo donaga ham sotyapsizmi? Sotiladi. Donaga nechi puldan? 10 mingdan. Donaga 10 ming so'mdan. Materiali qanaqa buni? Polester. Polester ekan materiali. Buni komplektlarichi? Bular 22 mingdan, yonidagisi 15 mingdan. Bunisi 22 ming so'm ekan. Bunisi 15 ming so'mmi? Mana 15 ming so'mga 22 ming so'm ekan. Materiali nima bulardi? Interlo, narigisi Supreme. Supreme, bunisi Interlo ekan. Telefon nomeringiz nechi, aka? 94lik. 94lik. 825. 825 0477. Shu nomerga oladiganlar telefon qilaveradi. Bular ham donaga sotilaveradimi? Donaga nechi pul bunisi? 25 ming donaga, bunisi 18 ming so'm donaga. Shu telefon qilaverasizlar. Donaga, пачка ga narxini so'rab qo'yyapmizda. Bular shunaqa tovarlar.